Hammaga salom, bu erkaklarni blogi. Ayol kishi bo'lsangiz, o'tkazib boring. Agar uyda nimadir buzilib qolsa, masalan, ruchka, shoshilmay tuzatishga. Bu videoyim boshlang'ich erkaklarga, endi uylangan erkaklarga. Chunki tuzatib qo'ysangiz, mana deylik, bugun buzildi, сразу tuzatib qo'ysangiz, mehnatingiz qadrlanmaydi. Ya'ni eng zo'r yo'li, bu ruchka sindi, turishi kerak. Haftalab, oylab kelgan mehmonlar, uydagilar, oyingizlar, ayolingiz ko'rishi kerak bu singanini. Mana bu yerda qolishi kerak sinayotgani. Keyin уже ayolingiz: Qanaqa erkaksiz? Bir oydan beri singan ruchka, bering, man отвёртка bilan bir olib keling deb o'zim tuzataman", deganda, mana shu eng zo'r moment. Do'stim, o'shanda qo'lidan ambir olib, отвёртка ni olib, o'shanda tuzating. Ana o'shanda siz qadrlanasiz. Mehnatingiz qadrlanadi. Agar video sizga, nima deydi, foyda bergan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying, layk bosib qo'ying. Bu boshlang'ich endi uylangan erkaklarimizga, shu oilaga qadam bosganlarga. Сразу tuzatmang, tursin. Citto Gurito, Cito Margarito, dai.